Salom, hurmatli muxlis, valyuta kurslari YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor xabar: O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki bugungi kunda amalda bo'ladigan valyuta kurslarini belgiladi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari 10970 so'mni, 1 yevro esa 11700 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 180 so'mni tashkil etmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki valyuta operatsiyalar bo'yicha hisob-kitob, statistik va boshqa hisobotlarni, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblab chiqarish uchun quyidagi xorijiy valyuta kurslarini belgilaydi. Narxlar O'zbekiston Respublikasining Markaziy bankining tomonidan ushbu miqdorda valyutani sotib olish yoki sotish majburiyatini olmaydi. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, video ostiga bir dona like va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.